BMW 1916-yilda Germaniyada tashkil etilgan. Asoschilari Karl Repp va Gusto Otto hisoblanadi. BMW zavodi Myunxenda joylashgan. BMW kompaniyasi birinchi samolyot dvigatellarini ishlab chiqargan. BMW nomi Bayerische Motorenwerk qisqartmasidan olingan va bu Bavariya motor zavodlari degan ma'noni anglatadi. BMW ilk avtomobilni 1928-yilda ishlab chiqargan va bu Dixi modeli. Uning tezligi maksimal 80 kilometrga yetgan. BMW bayrog'ida Bavariyaning bayrog'i aks ettirilgan. BMW logotipi samolyot parraklariga o'xshaydi. Logotip bir necha marotaba o'zgargan, lekin asosiy dizayni deyarli o'zgarmagan. BMW logotipi qora va oq hamda ko'k rangdan iborat va ularda kuch va ishonch ifodalangan. BMW ilk avtomobili BMW 315 nomi bilan tanilgan. BMW M seriyasi sport avtomobili hisoblanadi. BMW 507 kompaniyaning eng mashhur klassik avtomobili hisoblanadi va uni Elvis Presley ham haydagan. BMW birinchilardan bo'lib elektromobil ishlab chiqargan kompaniya hisoblanadi. 1972-yilda Olimpiya o'yinlari uchun elektromobil ixtiro qilgan va u BMW 1602E deb nomlangan. Birinchi poyga uchun mashinasi BMW 328 deb nomlangan. Ushbu mashina Formula 1 da ishtirok etgan va BMW Sauber jamoasiga ega. 1983-yilda BMW avtomobili Formula 1 da g'alaba qozongan. Poygalarda g'alaba qozonish maqsadida M modelini yaratgan. Gesture Control, ya'ni qo'l harakatlari orqali boshqarish texnologiyasini BMW ishlab chiqargan. BMWning 7 seriyasi dunyodagi birinchi masofadan boshqariladigan avtomobil hisoblanadi. BMW Z8 klassik sport avtomobili hisoblanadi va u James Bond filmlarida ishlatilgan. Hatto Elon Musk ham BMW brendini yaxshi ko'radi. Real Madrid BMW bilan shartnoma qilgan va 2024-yilda har bir futbolchisiga BMWning xohlagan modelini tanlash imkoniyatini bergan. BMW 507 modeli eng kam ishlab chiqarilgan model hisoblanib, bor yo'g'i 252 ta ishlab chiqarilgan. BMW qizlarning eng yaxshi ko'rgan mashinasi hisoblanadi. Ikkita radiator panjarasi 1983-yilda ishlab chiqarilgan va hozirgi kunda kompaniyaning imzosi bo'lib kelmoqda. BMWning asosiy raqibi Mercedes hisoblanadi. 50-yillarda Mercedes bilan bitta kompaniya bo'lishiga oz qolgan. Kompaniya mashina ishlab chiqarishdan tashqari velosiped ham ishlab chiqaradi va bu velosipedlar Yevropada juda ham mashhur. BMWning eng mashhur shiori "Freude am Fahren", ya'ni zavq bilan yo'lda bo'l degan ma'noni anglatadi. Deyarli har bir BMW modelining sport versiyasi mavjud. 1907-yilda BMW va Lamborghini birgalikda poyga mashinasini ishlab chiqarishmoqchi bo'lishgan. Lekin moliyaviy muammolar sabab bu o'xshamagan. BMW haliyam ba'zi zapchastlarni Ikkinchi jahon urushidan beri chiqazyapti va o'sha eski zapchastlarni chiqarish uchun BMW o'zining eski zavodini qayta sotib olgan. BMW samolyotlarining interyerlari bilan hali hanuz shug'ullanyapti. BMWning konstruksiyasi xuddi Lego konstruksiyasidek qilingan. Germaniyaning Birinchi jahon urushidagi mag'lubiyatidan so'ng kompaniya vaqtinchalik to'xtatilgan va bundan so'ng BMW o'zining birinchi mototsiklini yaratgan. Bu mototsikl 1932-yilda yaratilgan. BMW jahon urushi uchun raketali samolyotlar ham tayyorlagan. 1948-yilda esa Sovet armiyasi BMWning barcha zavodlarini yo'q qilgan. 1951-yilda esa BMW o'zining birinchi urushdan keyingi mashinasini chiqargan. 1998-yilda BMW Rolls-Royce'ni sotib olgan va buning narxi 340 million funt etib baholangan. Hozirgi vaqtda kompaniya ishchilari 125 ming kishini tashkil etyapti. Ishchilar bir yilda 60 mingdan 80 ming yevrogacha maosh olishadi. O'tgan yili kompaniya 155 milliard yevro daromad ko'rgan va 2 million dona avtomobil sotishga erishgan. Hozirgi kunda BMWning 31 ta zavodi mavjud va 15 ta mamlakatda u joylashgan. Ularning 8 tasi Germaniyaga to'g'ri keladi. Kompaniyaning 45 foizi Kvant oilasiga tegishli. Hozirgi kundagi kompaniyaning boshlig'i Oliver Sipse hisoblanadi. Bosh dizayner esa Yosef Kaba. Kompaniyaning binosi 4 silindrli dvigatelga o'xshaydi. BMW drift qilish bo'yicha jahon rekordini o'rnatgan. BMW 3 seriyasi sotilish bo'yicha rekord o'rnatgan bo'lib, Bu seriya 1975-yildan hozirgacha 15 million marta sotilgan. BMWning maksimal tezligi 372 km hisoblanadi va bu model BMW M5. Birinchi bo'lib BMW ma'lumotlarni oldi oynaga chiqarishni o'ylab topgan. BMW Olimpiya o'yinlari va Formula 1ning rasmiy hamkori hisoblanadi. Google Lunar X Prize nomli kosmik dasturning asoschisi ham BMW hisoblanadi. O'zining eski mashinalaridan u muzey qilib qo'ygan va uni BMW Art Cars deb nomlagan. BMW E318 seriyasining faralari ochilib yopiladi. Formula 1dagi eng tezkor mashina McLaren hisoblanib, uning motorini ham BMW qilib bergan. 2006-yildan beri BMW motor yog'ini o'lchovchi suplardan foydalanmayapti. BMW i8 superkar hisoblanadi. Lekin X5M modelidan tez emas. 1986-yilda BMW o'zining pikap mashinasini ishlab chiqardi. Siz Beamer yoki Daimler so'zlarini eshitgansiz. Daimler bu BMWning mototsiklari nomi. Beamer esa BMWning birinchi ishlab chiqargan mashinalari nomi hisoblanadi. SSSR BMWning roliklaridan ko'rib mashina ishlab chiqargan. BMWning Isetta nomli kichkinagina mashinasi ham bor va u bor yo'g'i 13 ta ot kuchiga ega. BMWning barcha haydovchilari qiziqqon hisoblanadi. Driftning uzunligi bo'yicha Ginneslar rekordiga kirgan va bu mashina modeli ham M5 hisoblanadi. Xitoy BMW uchun eng katta bozor bo'lgan. Eng qimmat model 507 hisoblanadi va u 4,9 million dollarga sotilgan. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agarda videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada keyingi 100 ta fakt kim haqida chiqishini yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Sog' salomat bo'ling.